Zamonaviy dünyada hiçbir narsa o'rnida uzoq vaqt qolmaydi. Tibbiyot sohasida ham xuddi shunday. Sababi kecha bor bo'lgan, yangi paydo bo'lgan narsa bugunga kelib eski zamonga aylanib qolmoqda. Tibbiyot sohasida, ayniqsa qalqonsimon bez tugunlarini davolash sohasida paydo bo'lgan lazerli ablatsiya metodi hozirgi kunda o'zini effektivligini ko'rsatayotgan yuqori texnologik kam invaziv metodlardan biridir. Mikroto'lqinli ablatsiya metodini paydo bo'lganing 10 yildan kam muddat bo'lishiga qaramasdan bemorlarda o'zini ko'rsatgan yuqori effektivligi va o'zini kam jarohatligi sababli yuqori marralarga erishmoqda. Bugungi postimizda aynan hozirgi zamonaviy tavsiyalarda tutgan o'rni va klinik tadqiqotlar natijalari bilan sizni tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Oxirgi zamonaviy tadqiqotlardan 2021 yilda Xitoylik hamkasblarimiz tomonidan o'tkazilgan tadqiqot natijalariga ko'ra 181 ta bemorda qalqonsimon bez tugunlari turli xil shaklda, sistik shakldagi, zich shakllardagi, ya'ni solid shakldagi tugunlar ablatsiya qilinganda 1 oylik, 3 oylik, 6 oylik va 12 oylik natijalari tahlil qilingan va ulardan ko'ra har turdagi tugunlarning kichrayish foizi 85% dan 98% gacha o'zini kichrayishini ko'rsatgan. Va ko'pchilik savol beradi, bu tugunlar faqatgina qisqa muddatli davom etsa kerak, uzoq muddatli natijalar haqida qanday deb fikr bildirasiz deb so'rashadi. Bunday holatlarda biz hamkasblarimiz tomonidan o'tkazilgan 5 yillik va 10 yillik tadqiqot natijalarini e'tiboringizga havola qilamiz. Tadqiqot natijalariga ko'ra, 5 yil va 10 yil muddatda ham tugunlarning o'lchami kichrayishda davom etadi va qaytadan kattalashmasligi kuzatilgan. Undan tashqari, qalqonsimon bez gormonlari, qalqonsimon bez gormonlarining darajasi esa normal chegarada saqlanib qolganligi va qo'shimcha dori vositalar qabul qilish kuzatilmaganligini ko'rishimiz mumkin. Bu tadqiqotlarni sanab o'tadiganimiz bilan son chegarasi yo'q. Ularni o'zaro qalqonsimon bez tugunini operatsiyalari bilan va boshqa turdagi operatsiyalar va davolash metodlari bilan solishtirgan natijalarini qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, bizga direktor murojaat qiling, biz sizga ularni to'g'ridan-to'g'ri jo'natishga harakat qilamiz. Bizni kuzatib boring.